hozir abituriyentlarim kirgan, ayrim chiqibdi. Endi bugun ertaya tak natijalar aniqlanadi, bilmayman, hayajon yotiribmiz. Yaxshi ishlab chiqishsin deb umid qilib, yaxshi niyat qilib turibmiz duoda bo'lib. Biz singlayotgan bu hayajonga boy so'zlar oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari boshlanganidan darak. Ko'rayotganimizdek, ota-onalar farzandlarining imtihonlardan chiqishini intiqlik bilan kutayotgan bo'lsa, abituriyentlar test jarayonlaridan chiqib ustozlari va yaqinlari oldiga oshiqishmoqda. Hozir mana imtihonlar ham bir tartibli, bir chiroyli, yaxshi nimada o'tyapti. Yoshlarimizni ham harakati nimasiga umuman gap yo'q, zo'r. Xudo xolasi mana shu studentlarimiz bilan o'qishga topshirganlarga ishlariga, o'qishlariga omad tilayman. Anglaganimizdek, ayni kunlarda oliy ta'lim muassasalariga kirish test sinovlariga start berildi. Juda ham ko'p narsalarni o'yladim, men qanday qilib chiqarkan, qanday bo'lar ekan, ichkarida u qanday hayajon bosmaymikan uni. O'zimda ham hayajon bo'ldi to'g'risi, buni o'zida ham balki bo'lgandir. Albatta, hayajonli damlada hozir. Jarayonlarni kuzatish maqsadida Nasaf stadioni tomon yaqinlashar ekanmiz. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan abituriyentlarga qulaylik yaratish hamda ularning xavfsizligini ta'minlash maqsadida avtomashinalar qatnovi to'xtatilganining guvohi bo'ldik. Sinov jarayonlarida shaffoflikni ta'minlash borasida ham bir qator ishlar amalga oshirilgan bo'lib, bu haqida ushbu jarayonlarda ishtirok etgan yoshlarning fikrlari bilan qiziqdik. Test topshirishga kelgan edik. Imtihon darajasi juda ham yaxshi bo'ldi, shaffof bo'lib o'tdi. Biz uchun yaratilgan sharoitlar juda ham qulay, hamma imkoniyatlar bor. Testlar juda ham oson va o'rta me'yorda bo'ldi. Talaba bo'lishimga ishonaman, testlarni ishlab chiqdim. Imtihonlar yakuniga qadar jarayonlarni sizga yaqindan havola etishda davom etamiz.